Hammangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zahir Masharipov. Iltimos, videorolikimizni ko'rishni boshlamasdan oldin videoga like bosishni unutmang va agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. O'zbek san'atida birga turmush qurgan mashhurlar juda ko'p. Ko'pchiligini er-xotin ekanini siz bilmasdan oldin ajrashib ketganlar va buni sir tutganlari ham yo'q emas. Ruxshona va Sanjar Matkarimov bu ikkala mashhurlar ham oila qurishgan edi. Hozirda ularning farzandlari bor. Ammo Ruxshona turmush o'rtog'i bilan ajrashganini ma'lum qildi. Ajrashish sababi Sanjar Matkarimovning xiyonati bo'lgan. Ummon guruhi a'zosi bo'lgan Zohid ham o'z jufti haloli bilan ajrashishdi. Ular bir muddat buni hammadan sir tutishdi. Aktyor Umid Iskandarov grim ustasi Renata bilan oila qurishgan va ajrashib ketishgan. Ular hozirga qadar bir-biri bilan do'stona munosabatdadir. Rayhon va Yigitali ham dabdabali to'y qilib turmush qurishgan edi. Ammo afsuski, bu juftlik ham egizak farzand ko'rilgandan keyin ajrashgani ommoga ma'lum qilindi. Bastakor Sultonali Rahmatov xonanda Nilufar Saidova bilan oila qurishgan. Ungacha bastakorning avvalgi turmushidan 3 farzandi bor edi. Nilufar Saidova esa unga yana 2 qizaloq hadya etdi. Afsuski, ularning turmushi uzoqqa cho'zilmadi. Taniqli aktrisa Madina Muxtorova va taniqli aktyor va rejissyor Said Muxtorovlar ham oila qurishgan. Ammo ularning oilalari ham uzoqqa cho'zilmagan. Sobiq Setora guruhi a'zosi Camila DJ Pilgrim bilan oila qurgan va ularning Islom ismli o'g'illari bor. Shunga qaramasdan ularning turmushlari ham ko'p o'tmay yakunlangan. Nasiba Abdullayeva o'zining muzikanti, doirachisi bo'lgan Eldor Abdullayev bilan turmush qurishgan. Ular uzoq yillar davomida baxtli hayot kechirishgan. Ularning Anvar va Akbar ismli o'g'illari bor. Afsuski, ularning oilasi ham dars ketgan. Taniqli aktyor Murolim Klichev hamda aktrisa Zilola G'ulomovalar ham turmush qurishgan. Ammo bu oila ham uzoqqa cho'zilmagan. Taniqli yulduzlar Sharof va Sevinch ham dabdabali turmush qurishgan edi. Ammo ko'p o'tmay ular ham ajrashib ketishgani ma'lum bo'ldi. Hozirda ularning 1 qiz farzandlari bor. Ushbu ko'rib turgan suratingiz internetda ko'plab muzokaralarga sabab bo'lgan. Ulug'bek Qodirov hamda Diana Yagafarovalar turmush qurishganmi? Nimaga bunaqa surat paydo bo'lgan internetda deb. Men ham ushbu videoni ushbu mavzuga aniqlik kiritish uchun qo'yganman. Hozirda ishonchli ma'lumotlar yo'q Diana Yagafarova va Ulug'bek Qodirov turmush qurishgani haqida. Shundan xulosa qilsa bo'ladiki, bu shunchaki oddiy fotosuratdir. Hozirda sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va videolarga like bosishni unutmang. Keyingi videoroliklarda uchrashguncha, xayr.